assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar sizlar bilan usta sherali do'stlar bu obyektimiz 1 yil oldin namangan viloyati gulbog' tumanida qilib bitqizdik. Aytib ikkita lolachalari bilan tillarang doppichalari tushib ketib qolgan joylar bor ekan bulari qaytadan qo'yib berdik do'stlar ko'rishinglar mumkin faqat figurasiga e'tibor berasizlar juda ham bir chiroyli figurada qilingan uy egasini o'zi tanlagan Xo'p, bu yerda oshxonamiz bor edi oshxonamizda jichcha chadachlarimiz bor edi ya'ni mana bu akfa qo'yilgani yo'q edi akfa qo'yilgandan keyin shunaqa мокрый tuника qo'yilib obshivka bo'ladigan joyi bor edi mana chiroyli qilib turib obshivkasini qilib berdik u taraflarni aylantirib keyin mana bu yerda o'rtada мокрый туника tagida e'tibor beraturgan bo'lsalar мокрый туникаi qo'yib ustida mana bunaqa yustrasini qo'yib berganmiz judayam bir chiroyli qilib turib bet o'zi oshxona bo'lishi kerak oshxona uchun remont qilinyapti xudo xohlasa bitirish bo'lsa juda judayam bir chiroyli bo'lib chiqsa kerak chunki bu yerda figurasini ham uy egasini o'zi tanlab bergan juda judayam bir chiroyli figura bo'lib chiqqan скромный va oshxonaga tushveradigan bo'lib turib figura bo'lgan xudo xohlasa pastroqdan ko'rsatib o'taman sizlarga do'stlar mana shunaqa tunukafonga murojaat bo'lsa ya'ni tunukafon qildirmoqchi bo'lsan uylaenda bemalol mana shu ekranlardagi raqamlarga telefon qilaverasizlar butun o'zbekiston bo'yicha borib chiroyli qilib qilib beraveramiz tunakafonda narxlarni so'rashganlar uchun hozirgi kunda bir yuz o'ttiz besh ming so'mdan yuz ming so'mgacha qilib berilyapti ya'ni yuz ming so'm tunikamiz kvadratdan boshlab bir yuz o'ttiz ming bir yuz o'ttiz besh ming so'mgacha qilib berilyapti u albatta tunukani qalin yuqasiga qarab do'stlar ishlarimiz yoqay turgan bo'lsa albatta bitta bitta layk like bosib agar videolarimizni birinchi marta tomosha qila turganlar bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar bundan ham chiroyli bundan ham qiziq videoroliklar xudo xohlasa endi qo'yib boryapmiz ko'rib baho berishinglar mumkin bo'ladi sizlar bilan usta sherali bo'ldi albatta ishlarimiz yoqay turgan bo'lsa aloqaga chiqib mana shunaqa ishlarga buyurtma berishinglar mumkin sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar